o'n yettinchi yanvar kunining ikkinchi yarmida o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev singapurga davlat tashrifi doirasida jahonning yetakchi oliy ta'lim muassasalaridan biri bo'lgan singapur milliy universiteti huzuridagi li kuan yu nomidagi davlat siyosati maktabiga tashrif buyurdi singapurning birinchi bosh vaziri va ushbu mamlakat iqtisodiy mo'jizasi muallifi li kuan yu sharafiga nomlangan maktab davlat siyosati va xalqaro munosabatlar sohasida magistratura dasturlari asosida kadrlar tayyorlashga ilmiy va siyosiy tadqiqotlar o'tkazishga ixtisoslashgan qator yillar davomida maktab oliy ta'lim muassasalarining xalqaro reytinglarda yetakchi o'rinlarni egallab kelmoqda bu yerda xorijiy mamlakatlarning yuqori darajadagi mansabdor shaxslarini o'qitish uchun qisqa muddatli dasturlar ham tashkil etilgan ma'lumki singapur erishgan iqtisodiy va ijtimoiy muvaffaqiyatlarda chuqur o'ylangan kadrlar siyosati malakali mas'uliyatni his etgan va halol rahbar kadrlarni tayyorlashga ustuvor e'tibor muhim o'rin tutadi mamlakatimiz yetakchisi ham o'z faoliyatining boshidanoq ushbu masala larga alohida e'tibor qaratib keladi shu ma'noda singapurning davlat xizmatchilarini tayyorlash sohasidagi tajribasini o'rganish va qo'llash katta ahamiyatga ega davlatimiz rahbari maktab faoliyati bilan batafsil tanishib o'quv muassasasi rahbariyati bilan ikki tomonlama hamkorlik istiqbollarini muhokama qildi o'zbekiston prezidenti huzurida o'zbekiston davlat boshqaruvi akademiyasi va li kuan yu nomidagi davlat siyosati maktabi o'rtasida hamkorlik to'g'risida bitim imzolash marosimi bo'ldi so'ng prezidentimiz singapurning yetakchi kompaniya va tashkilotlar rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazdi tadbirda singapur mehnat vaziri savdo va sanoat ikkinchi vaziri leng si tank singapur biznes federatsiyasi raisi ming yan lim ushbu mamlakatning indorama men hart group cpg corporation chine airports singapur menejmentini rivojlantirish instituti mc academy virts health kabi o'n beshta yirik kompaniyalari rahbarlari ishtirok etdi prezident shavkat mirziyoyev uchrashuv ishtirokchilarini qutlab uning yangi ikki ming yigirma uchinchi yildagi ilk tashrifi aynan singapurga bo'layotgani o'zbek o'zbekistonning ushbu mamlakat bilan mustahkam va o'zaro manfaatli munosabatlarni yo'lga qo'yishga alohida e'tiboridan dalolat ekaniga e'tibor qaratdi yurtimizdagi tizimli islohotlar tufayli investitsiyalar hajmi yalpi ichki mahsulotning 30 foizidan ortiq darajaga yetdi 2022 yilning o'zida o'zbekiston iqtisodiyotiga 8 milliard dollar to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb qilindi kuni kecha o'tgan o'zbekiston singapur biznes forumining natijalari mamnuniyat bilan qayd etildi uning doirasida umumiy qiymati qariyb 5 milliard dollarlik yangi investitsiya savdo va moliyaviy kelishuvlar imzolandi o'zbekiston yetakchisi uzoq muddatli va o'zaro manfaatli hamkorlik uchun eng istiqbolli yo'nalishlarni ko'rsatib o'tdi singapur kompaniyalarining o'zbekistondagi xususiylashtirish jarayonlarida ishtiroki shahar va transport infratuzilmasini rivojlantirish kimyo va to'qimachilik yashil iqtisodiyot ta'lim sog'liqni saqlash va boshqa yo'nalishlardagi qo'shma loyihalarni amalga oshirish shular jumlasidan o'zbekiston singapur tadbirkorlarni zarur ishlab chiqarish infratuzilmasi bilan ta'minlash imtiyozlar va kafolatli xaridlar shaklida keng qo'llab quvvatlash boshqa choralarni taqdim etishga tayyor ekani bildirildi yurtimizdagi islohotlar xorijiy hamkorlar orasida o'zbekistonning ishonchli va barqaror sherik sifatidagi mavqeyini mustahkamlashga qaratilganini ta'kidlab prezident shavkat mirziyoyev singapurlik ishbilarmonlarni o'zaro manfaatli hamkorlik uchun ochilayotgan imkoniyatlardan foydalanish va iqtisodiyotimizga faol investitsiya kiritishga chaqirdi ishbilarmonlar delegatsiyasining har bir a'zosi bilan suhbatlashib davlatimiz rahbari tadbirkorlarni yaratilgan qulay investitsiya muhiti bilan shaxsan tanishish uchun mamlakatimizga taklif qildi uchrashuv yakunida o'zbekiston tomoni mutasaddilarga tadbirda aytilgan barcha loyihalarni ularni amalga oshirishning bosqichma bosqich mexanizmlarini aniq muddat va ijrochilarini kiritgan holda tegishli amaliy chora tadbirlar rejasini ishlab chiqish va tasdiqlash topshirildi shu bilan o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning singapurga samarali davlat tashrifi yakuniga yetdi changi xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni singapurning rasmiy shaxslari kuzatib qo'ydi davlatimiz rahbari toshkentga jo'nab ketdi